dedemde men kutubxona aldıda durupman. Bu oddiy kutubxona emas, bolalar kutubxonasi. Ko'chada yomg'ir yog'ib, havo nam bo'lishiga qaramay kutubxonaga kirishingiz bilan issiqlikni his qilasiz. Bu yerda o'quvchi va talabalar uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Xonalar issiq. Kirishdan, eshikdan kirishdan o'quvchilar uchun dars tayyorlashlariga mo'ljallangan stol, stullar o'rnatib berilgan. Kutubxonada 7 bo'lim mavjud bo'lib, bu saqlash bo'limida 65 mingdan ziyod kitoblar bor ekan. Bu kutubxonada meni qiziqtirgan jihat shunda bo'ldiki, bu yerda faqatgina kitoblar emas, eski gazetalar va bundan tashqari bolalar uchun bo'yashga mo'ljallangan kitoblar ham bor. Bu yerga kelgan kitob sevarlar o'zlarini qiziqtirgan, o'zlari qiziqqan kitoblarini bemalol topa olishadi. Bunga esa shu yerda o'tirib kitoblarga qaraydigan mas'ul xodimlar yordamlashishadi. Bu gazeta bo'limi. Eski gazetalar saqlanadi. Bu yerda bolalar uchun ko'pincha rus tilidagi kitoblar bor ekan. Men ham shu kitoblardan biriga qiziqdim. Lashka bu kitob 1971 yilda chiqarilgan. Shundan beri saqlanib kelinyapti bu kutubxonada. Kutubxonaga kelsangiz chiqolmay qolasiz. Chunki bu yerda bir-biridan chiroyli, bir-biridan rang-barang kitoblar jamlangan. Kitobning yana bir bo'limiga keldim. Bu yerda kirgandan keyin chiqishni iloji yo'q, chunki rang-barang va turli xil bir-biridan qiziqarli kitoblar jamlangan. Xonaga kirganimdan keyin chiqishga qiynaldim, chunki bu yerda juda ham ko'p kitoblar bor ekan. Kitob sevarlar uchun kitob o'qish imkoniyati zo'r.